Oliy Majlis Senati ma'lumotiga ko'ra, 2024-yilning 5 oyi davomida respublikamizda jami 359 nafar o'quvchi bilan bog'liq yo'l transport hodisasi sodir etilgan va 65 nafar o'quvchi halok bo'lgan. Mana shunda ko'ngilsiz holatlarning oldini olish maqsadida qator ishlar amalga oshirilmoqda, jumladan poytaxtimizdagi 77-chi sonli Nurli Maskan ixtisoslashtirilgan maktab-internat yonida imkoniyati cheklangan insonlar uchun ovozli svetofor o'rnatildi. Baxtiyor Hojiboyev o'zi faoliyat ko'rsatadigan 77-chi sonli Nurli Maskan ixtisoslashtirilgan maktab-internatida psixolog sifatida mehnat qiladi. U ishga kelishda Mirzo Ulug'bek va Yashnobod tumanlari kesishmasidagi Parkent ko'chasidagi piyodalar o'tish joyidan harakatlanadi. Ahamiyatlisi aynan mana shu joyga ko'zi ojiz va zaif ko'ruvchi fuqarolar uchun ovozli svetofor o'rnatildi. Doimiy tarzda shu yo'ldan harakatlanadigan qahramonimiz Baxtiyor Hojiboyev bundan mamnun ekanligini yashirmadi. Shu ovozli svetoforni eshitganimizdan so'ng avtomatik tarzda mashinalar to'xtaydi va qo'rquvsiz ravishda narigi betga o'ta olamiz bemalol. Bu yerda aynan maxsus ixtisoslashtirilgan maktabda ta'lim olayotgan o'quvchilar uchun ham bu albatta birmuncha qulaylikni taqdim qildi, to'g'rimi? Albatta, hozirgi kunda ko'z ojizlar maktab internatimizda 339 nafar o'quvchi o'qiydi. Shularni barchasiga qulaylik yaratdi. Svetofor 3 ta tilda ovozli holda harakatlanish yuzasidan yo'lovchilarga eslatib turadi. Harakat ishtirokchilari maxsus tugmani bosgan holda yo'lni kesib o'tishlari mumkin. Ushbu yangilik yuzasidan 77-chi sonli Nurli Maskan ixtisoslashtirilgan maktab internat o'qituvchisi fikri bilan qiziqdik. Yaqinda o'zim ham guvohi bo'ldim va juda ham xursand bo'ldim. Albatta, bizning maktabimizda ko'zi ojiz bolalar ta'lim olishadi. O'zim har kuni uydan qatnab kelganimda shu chorrahadan yo'ldan o'tishdan juda qiynalardim. Va bu ovozli svetoforni ko'rib juda ham xursand bo'ldim. Albatta, buni qulayliklari bizlar uchun, o'quvchilar uchun ham, ustozlar uchun ham qulayliklari juda ham ko'p. Kimnidir mana shu joy yo'lga kelganimda yordam so'rab kimnidir kutib o'tirardik. Sog'lom odam kelib qolsa-yu bizani yo'ldan o'tishimizga yordam bersa deb kutib turardik. Endi hech qanaqa muammo tug'ilmaydi deb o'ylayman. Diqqat, qizil chiroq. Aynan mana shu ovozli svetofor o'rnatilgan hudud yonida Yashnobod tumanidagi 69 sonli umumta'lim maktabi ham bor. Bu yerdagi o'quvchilar ota-onalari ham mazkur yangilikdan xursand ekanliklarini yashirmadilar. O'quvchilarimiz juda ham yaxshi foydalanyapti bundan. Ba'zida ishlamay qolardi ilgari. Yaqin kunlarda bu qo'yilibdi, biz juda xursandmiz bundan. Mana 69 maktab o'quvchilariga qolaversa yonimizdagi ko'z ojizlar maktab internat o'quvchilariga ham juda yaxshi bo'ldi. O'zim ham doimiy ertalab shu yerdan kelaman, yana shu yerdan ketaman. Shubhasiz bu singari xayrli ishlar ko'zi ojiz va zaif ko'ruvchilarga ko'plab afzalliklarni taqdim etadi. Ularni ko'chalarda xavfsiz harakatlanishiga ko'maklashishga yordam beradi. Rustam Rustamov, Avaz Xolmo'minov, Poytaxt.